Sean Flynn, siz noyob namunasiz. Biz bilan bog'lana olish qobiliyatingizni o'rganmoqchimiz. Bizning uskunalarimiz uni aniqlay olmayapti. Sizga va oilangizga himoya, turar joyni tanlash va istalgan yerga borish imkonini taklif qilamiz. Agar qarshilik ko'rsatsangiz, havodan turib sizga hujum qilishga majbur bo'lamiz. Jangda halok bo'lish ehtimoli 94.6% ni tashkil etadi. Shunday deb o'ylaysizmi? Siz isib ketdingiz. Yuragingiz daqiqasiga 174 marta uryapti. Qo'rqayotganingizni bilamiz. Odam qo'rqqanida qo'rquvni yengishga harakat qilishi lozim. Qaroringiz aqlsizlik. Alvido, Sean Flynn. Vostacha! Shu yerda kutinglar. Yo'q. Bizni tashlab ketmang. Yo'q. Men qaytib kelaman, va'da beraman. Senga shuni emas. Men kerakman. Iltimos bormang, u sizni o'ldiradi. Ket, xaloq bo'lasiz. Biz bilan qoling. Ular sizni o'ldirishadi, ket. Iltimos. Bolani nishonga olinglar. Ey, xudoyim, Sean eplapti. Buni untalapti. Ularni boshqaryapti. U ham sizga o'xshab esini yegan degandim-ku. Qoyili. Ketishyapti. Biz yutdik. Qoyil. Qoyil. Og'ajoyim, yutdik.